Yangi o'quv yili boshlanayapti. Siz esa farzandingiz maktabidan xavotirdasiz. Uning sifatli bilim olishini istaysizmi? Uning dars jarayonlarini onlayn kuzatishnichi? Uyda umuman dars qilmasliginichi? Farzandingizni tarbiyasi buzilmasdan bilimga ega bo'lishini yoki eng zamonaviy sharoitlarda ta'lim olishinichi? Bunday maktab bormikan deb qiziqayapsizmi? Albatta bor. Merit innovatsion xususiy maktabi sizga aynan mana shunday imkon taqdim etadi. Xo'sh, hali ham nega Merit degan savol sizni qiziqtiryaptimi? Unda eshiting. Innovatsion va interaktiv ta'lim, professional o'qituvchilar, qulay joylashuv, sizning farzandingiz uchun maxsus transport va eng zamonaviy sinf xonalari. Hoziroq bizga qo'ng'iroq qiling va 100 ta imtiyozli joydan bittasiga ega bo'ling. Shoshiling, bizda qabul boshlandi.